Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bizaga original JBZ kolonkalarimiz kelishda davom etyapti. Karaoke kolonkamizni ko'ringlar. JBZ 1214 modelimizdan kelgan. Bo'y 75 sm, eniga 48 bo'ladi. Kilosi 26 kilolik. Vati 260 vatli, uncha-muncha katta kolonkalardan juda kuchli chiqqan bu. Korpusi yashillik bo'ladi, oldi setkalari temirli bo'ladi, kolonkasi rezinkali bo'ladi. O'ta kuchli ovozga ega bu kolonkamiz. Mikrofoni bo'ladi, ikkita komplektida original bo'ladi. Og'ir chastotani ko'rsatib turadigan bo'ladi. Komplektida yana pulti, зарядчик kabellari, mikrofonini g'ilofi ham bor, o'zini brendi ostida JBZni. Ko'ringlar, buni усилитель lari вообще мощный chiqqan. Juda katta усилитель, qo'shimcha mikrofon, gitara ulasa bo'ladi. Bas, stereo, eho hammasini регулировка qilsa bo'ladi bu kolonkamizda. Ovozlari juda мощный chiqqan. Заказ beraverasizlar, оптом ga ham, donaga ham aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Telefon nomerlarini qoldiramiz. Buni narxini 2 900 ming so'mdan qilib beryapmiz. Заказ beraverasizlar. Layk bosib, yaqinlarga tarqatib qo'yish esinglardan chiqmasin.